Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Kamila Kuringiz, Valijon Shamshiyev. Kayfiyatingizni ko'taring. Hech qachon tushkunlikka tushmang. Bohmaga tushmang, bohma bosmasin. Kayfiyatingizni ko'tarib yuring. Shuning uchun bir yangisidan sizlarga tortiq qilmoqchiman. Bir yosh yigit qo'ng'iroq qilayotganmish. Alo! Alo! MCSmi bu? Iltimos, iltimos meni qutqarib yuboringlar. Iltimos meni chiqarib yuboringlar. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, MCS chiqarib olamiz. Favqulodda vaziyatlar yordam beramiz, chiqaramiz. Qayerdan chiqarishimiz kerak? Iltimos, meni chiqarib yuboringlar. Xo'p, xo'p, qayerdan chiqarishimiz kerak? Menman, internetdan, Instagramdan chiqarib yuboringlar, iltimos. Chiqa olmayapman. Kulging keladi. Kayfiyatingizni ko'taring. Ham tanangizni, ham ruhingizni tarbiyalash o'z qo'lingizda. O'zingizni o'zingiz asrang. Ana shunda har xil kelayotgan vabolar uzoqroqqa ketsa ajabmas. Erkak-u ayollar, katta-yu kichik, duo qiling essin mayin bir sabo. Ham qalbni, tanani pokiza tuting. Yer yuzini tark etsin korona vabo. Kayfiyatingizni hamisha ko'tarib yuring. Ruhiyatingizni ko'taring. Tana sport bilan shug'ullanganda yanada baquvvat bo'ladi. Shunday ekan hozir men sizlarga Shotokan karate dodan Kankudai katasini ko'rsatib beraman. Kankudai! Hech qachon tushkunlikka tushmang. Kayfiyatni doimo ko'taring. Biz siz bilan onlayn mana shunday aloqalarda gaplashib turamiz.